Mana endi ayrim zikrlarning fazilatini aytib beraman. Nimaga aytmayapman shu zikrni men deysiz? Abu Umoma Bohiliy roziyallohu anhuning hadisi Abu Dovuddan keltiriladi. Kunlari birida Abu Umoma Bohiliy roziyallohu anhu masjidda namozdan bir tashqari vaqtda ko'p o'tiradigan bo'lib qoladi. Rasululloh buni kuzatib turib, "Ey Abu Umoma, nimaga bu ko'p o'tiribsiz namozdan tashqari vaqtlarda?" deganida hali sahoba boshini egib o'tiribdi-da, "Ya Rasululloh, g'amlarim ko'p, qarzlarim ko'p." Rasululloh aytdilar, "Men sizga shunday bir kalimalarni o'rgataymi? Agar ularni aytsangiz, Alloh g'amlaringizni ko'taradi, qarzlaringizni uzadi. O'rgating yo Rasululloh" deb. Rasululloh aytdilar, shunday deng: "Allohumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan va a'udhu bika minal ajzi wal kasal va a'udhu bika minal jubni wal bukhl va a'udhu bika min ghalabati ad-dayni va qahri rijal." Haligi sahoba eshitdi, yodladi va aytib yurdi. Hech qancha vaqt o'tmadi, Alloh g'amlarimni ham ko'tardi, qarzlarimni ham uzdi deydi.